390 million so'm, 165 kvadrat metr hovlicha chiqarib beraman sizlarga bugun. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bugungi lokatsiyamiz Yangi Ashxobodskiy mahallasindamiz. 9 ni oxirida lotda, bilasizlar. Shu joyimizdan sotuvda. 8 metr 50, uzunligi 20 metr, yurtdoshlar. Shudur, shunda oladigan bo'lsangizlar, 390 million so'm bo'ladi. Ozgina gelishlardan o'ynam. Eller стяжка bo'lgan. Shiferlari bitib turibdi полный. Aynalar ham yaxshi aynalar qo'yilgan ayna. Ko'chalarimiz dor ko'cha emas, yurtdoshlar. Mesela ko'rib chiqamiz birgalikda. Входной eshiklarimiz demir eshik, двойной. Kirgandan dalan. Og'och bilan bosirib qo'yibdilar, ustlari loyatilgan. Devorlarimiz tekis, шпаклёвка dan chiqib turibdi. Oyog'imiz T. Полный laminatga tayyor bo'lib turib, стяжка etilgan. Xohlasangizlar, remont etib beradilar. 100 million so'm qo'shib berasizlar, remont etib beradilar. Bu xonamiz zal, zalimiz keng, enine закон, yurtdoshlar, eni kichkina emas. Ko'p joylar kichkina bo'ladi, endi bilasizlar. Bundan joy gunda chiqarmaydi, yurtdoshlar, danishlardan tashlab qo'yamiz. 390 million so'm olasizlar, xohlasangizlar o'zingiz remont etasizlar, xohlasangizlar, remont etib beradilar. Agar makallar kerak, meni usta bakib yuribman, qatnamman desangizlar, xohlagan обой laringizni tanlaysizlar, laminatdan yoqqan цвет ini tanlaysizlar. Pol, потолок lari hamma под ключ etib beradilar sizlarga. To'g'ri ko'chib keladigan etib beradilar, xudo xohlasa. 490 million so'm bo'ladi agar под ключ etib bersalar. 160 kvadrat metrdan ziyod. Bu yoqda кухня miz. Кухня mebellarimiz полный shura sig'ib turadi, xohlasangizlar. Bu yoqda o'tiradigan qilib turib, mebellarni bu yoqda qo'ysangizlar bo'ladi. Gaz точка lar gap turibdi, yana, yurtdoshlar. Так. Bu yoqdagi спальня bo'ladi. Спальня larimiz yine ajoyib. Bir спальня miz oynasi dalana qaran, eni zo'r ekan lekin, yurtdoshlar. Endi kichkina emas. Санузел imiz ham keng. Kanalizatsiyalar, водопровод точка lar hammasi gap turibdi. Bu yoqda yana bog'imiz. Bog'imiz ham kattakon, qaranglar. Ajoyib variant. Shuning uchun o'ylanmay to'g'ri olinglar. To'g'risi birdan ajoyibkan. Ko'p odam telefon etadi ya. Keyinroq ko'ramiz, imzo qo'yadilar. Yo'q, yurtdoshlar, yoqdim, olish kerak. Esa e'tiborlar uchun rahmat. Eslatib o'tamiz. 390 million, ozgina gelishlardan shudur shunda oladigan bo'lsangizlar. Agar yo'q, remont etib bersinmi desangizlar, котёл потёл lari bilan двухконтурный котёл larni qo'yib beradi. Laminat hammani под ключ etib beradi. Потолок larni натяжной etib beradilar. Devorlarni ham обой urib beradilar. 490 million so'm deb undan salgina qaytib beriladi. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.